Boshimni yelkangga qo'ydim u asta. Berdim Yaratganga behisob shukr. Ming bitta dardimning davosi bo'lib yaxshiyam bordirsan. Boringga shukr. Sensiz makonlarda yo'qdir halovat. Birgina yoningda topaman huzur. Sensiz manzillarda bo'lmas hech ham baxt. Yaxshiyam borsan. Boringga shukr. Alo, assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida istiqomat qiluvchi bugun 6-aprel sanasida tavallud topgan Zuhraxon onajonimiz bilan bog'landikmi? Rahmat. Xayrli kunlar bo'lsin ilohim. Har bir kunlaringiz bugungidek fayz barokatlarga boy bo'lsin. Bugungi tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin onajon. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin sizga ham. Ayni daqiqalarda telefon raqamlaringizni band qilgan holda siz bilan jonli qo'ng'iroq orqali suhbatlashayotgan va sizga unutilmas tilaklarni yo'llashda xizmatda bo'lgan yaqinlarimga dil izhorlarim loyihasi ijodkorlari bilan muloqotdasiz. Bugungi tavallud ayyomlaringiz Allohning inoyati ila payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ummat bo'lgan shukronalik kuningiz bilan sizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim, oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' omon bo'ling. Xonadoningizni fayz barokatlar, gul va rayhonlar, mushkam barlarning fori hech qachon tark etmasin ilohim. Rahmat. Sog' bo'ling. Onajon, bugungi tavallud ayyomlaringiz munosabati bilan sizni dunyolarcha yaxshi ko'rguvchi, cheksiz hurmat qilguvchi, borligingizni baxt deb bilguvchi mehribon insoningizdan bizni loyihamizga siz uchun atalgan tabriknoma xatlari yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Ushbu kun bilan nurli yuzingizga tabassumlar ulashmoqlikni niyat qilgan mehriboningiz kim bo'lishlari mumkin? Mehribonim xo'jayinim-da. Mashalloh, mehrli qalbingizga aslo ko'zlar tegmasin, albatta bittada topdingiz. Bugun sizni barcha jon jigaru qon qarindoshlaringiz nomlaridan, o'g'illaringiz To'rabek, Rahmonbek, Hazrat, Imom akalar nomlaridan, bitta qizalog'ingiz Mamuraxon opa nomlaridan, kelin qizlaringiz Umidaxon, Manzuraxon, Farizaxon, Oyshaxon opalar nomlaridan bugun sizni yaxshi ko'rishlarini qayta ta'kidlagan yo'llaringizda yo'ldoshingiz, ahd-u paymoningiz, bugungi kunda eng yaqin insoningizga aylanib ulgurgan turmush o'rtog'ingiz Hamroqul bobo tabriknoma xatlari yuborib qolibdilar. Rahmat bo'lay. Ijozat bersangiz birozgina qimmatli vaqtingizni ayamasangiz, turmush o'rtog'ingiz siz uchun atab yozgan tabriknoma xatlarini o'qib eshittirsam maylimi? Sizga boshqa yoqda xo'jayinim oldiga yo'qman. Bo'lmasa, rahmat. Turmush o'rtog'ingiz siz uchun atab yozgan tabriknoma xatlarini o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum. Bugungi go'zal tabriklarimni bebaho sohibasi bo'lgan, qalbim egasi, hayot yo'llarimda chin hamrohim bo'la olgan meni yagona baxtim. Menga omad tilab hamisha duoda bo'lgan, farishta misol yaratgan taqdirimga bog'lagan mehrli mehribonim. Seni men uchun yaratgan Robbimga behisob shukrlarim bo'lsin. Seni Alloh yo'lida juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Bugungi shukrona ayyoming bilan chin qalbimdan tabriklayman. Har doim baxtimga bor bo'lgin ilohim. Umring uzoq bo'lsin. Suyukligim, qadrligim, pokiza sevgim sohibasi. Jonkiyarim, seni Alloh yo'lida juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Har bir kunimiz, onimiz baxtli lahzalarga boy bo'lsin. Inshaalloh jannatlarda ham hurmalagim faqatgina o'zing bo'lishligini Robbim nasib etsin. Hayotimiz qilgan xayollarimizdan da go'zal bo'lsin. Oila a'zolarimni va meni hurmatimni baland qo'yib, yelib, yugurib qilib kelgan xizmatlaringga rozi bo'lgin. Alloh senga ikki dunyo savob va saodatlarini yozsin. Bugungi
takrorlanmas bahoring, go'zal shukrona ayyoming bilan seni chin qalbimdan tabriklayman. Allohim nasib etsin bu dunyoning eng go'zal amallari bo'lmuş haj va umra ziyoratlariga sendek insonim bilan birga borishlikni, oppoq ridolarda birgalikda Ka'bani tavof qilishlikni, Zamzam suvlaridan rohatlanib ichib, Allohning suyukli tanlangan bandalari qatorida bo'lib, Allohning aziz mehmoni bo'lib, yuzlari nurli hojilar maqomiga yetib yurishni bizlarga ham nasib qilsin. Ko'nglim qirolichasi, xushro'yim, baxt qasrimni malikasi, baxtimga omon bo'lgan. Muhabbatimiz mevalari sanalgan farzandlarimizni, nabiralarimizni baxt va kamolini, rohatini birgalikda ko'rib yuraylik. Sen men uchun dunyoda yagona go'zalimsan. Boringga shukrlar bo'lsin. Avvalosa Allohimni bizga tuhfa aylagan go'zal va fayzli oilamizga ko'zlar tegmasin. Mehribonim, bir-biridan shirin farzandlarimni go'zal xulqli bo'lib tarbiyalanishida o'rning katta bo'lgani uchun, mana shu go'zal baxtni qurishga sababchi bo'lganing uchun, hayotimda borliging uchun, hammasi uchun senga rahmatlarimni aytaman. Yuzingga yarashgan tabassum seni hech qachon tark etmasin. Shahlo va charos ko'zlaring doim baxtdan quvnasin. Baxtimga omon bo'lgin, gul chiroyligim, tanhoyina mehribonim, go'zalim, sen meni duolarimning eng go'zal javobisan. Hayotimdagi eng katta ne'matsan. Shuncha insonlar ichida Allohim seni menga nasib etgani uchun, menga sendek oqila, odobli, hayoli ayolni juftim aylagani uchun ming shukrlar bo'lsin. Bugungi tavallud ayyoming muborak bo'lsin deya seni dunyolarcha yaxshi ko'rguvchi, cheksiz hurmat qilguvchi yoringdan. Rahmat, rahmat. Rahmat sizga. Hatto bemor bo'lsam yonimda turib, dardlarim aritgan go'zalim, erkam, mehr bilan boqar ko'zlari kulib, sadoqat timsoli o'zing malikam. Yorug'dir ko'nglimning kulba xonasi, atirguldan xushbo'y gullar donasi, farzandlarim g'amxo'r go'zal onasi, sadoqat timsoli o'zing malikam. Ba'zan jahlim chiqib etsam ham qahr, borimda yo'g'imda aylagan sabr, hurmatim qozonib topgansan qadr, sadoqat timsoli o'zing malikam. Qalbing go'zal go'yo suvday zilolim, kelmasinda senga aslo malolim, Allohim siylagan jufti halolim, sadoqat timsoli o'zing malikam. Ba'zan yaxshidirman, ba'zida yomon, senga bo'lgan sevgim qalbimda hamon, muhabbatdan sarmast bo'lganman ishon, sadoqat timsoli o'zing malikam. Sevging umr bo'yi yashar jonimda, muhabbatni tafti bordir qonimda, umrim so'ngigacha bo'lgan yonimda, sadoqat timsoli o'zing malikam. Qolmagan dilimda sira armonim, o'zing tabibimsan, o'zing darmonim. Senli sevgim butun baxtli har onim, sadoqat timsoli o'zing malikam deya ajoyib she'rlarni ham siz uchun aytib qolibdilar. Onajonim, ayni daqiqalarda go'zal va muborak ovozlaringiz loyihamiz tomonidan esdalik sifatida yozib olinmoqda. Mehribon yoringizga aytar so'zlaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Yaqin soatlarda ular ham tinglab mamnun bo'ladilar. Bu lahzalarni erta sahardan buyon kutib turibdilar. Tashakkur, umringiz uzoq bo'lsin. Doimo uyingizni fayz barokatlarini, farzandlaringiz va nabirajonlaringizni yutuqli, baxtli kunlarini ko'rib, ana shunday quvonchli kunlarda suyak yoringiz bilan birgalikda qo'sha qarib, hojilar maqomiga yetib yurishni Allohim nasib ro'za aylasin. Biz bilan bo'lgan go'zal va samimiy suhbatingiz uchun, bizga ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun sizga ham o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Doimo mana shunday yaqinlaringiz ardog'ida, oilangiz, jigarlaringiz qurshovida, to'kin dasturxon atrofida uzoq yillar tavallud ayyomlaringizni nishonlab yurish nasib etsin. Allohga omonatsiz, sog' salomat bo'ling, tug'ilgan kunlaringizni yaxshi o'tkazib oling. Ayni galdagi go'zal taronamiz ham siz uchun yangraydi. Bugun seni kuning sevgilim,
Sen tug'ilgan kuning sevgilim, har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsam-da bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. Oshig'ingman, telbaginamsan, hayotimsan, bittaginamsan. Ishon yashab bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Ishon yashab bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim. Har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsam-da bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. So'zlari dud, ko'zlari gavhar, bog'imdagi eng go'zal gulim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning